Hop, yaxşı. Mənə bu gün ham az yine qanı yaxşı işləyib tamam qanı. Ha işləyibdi. Bu yerləçi ha işləyibdi. Jitel hamması joy deyikən. Xayət gençer. Hamma gəyə salam dostlar. Sizlər bilən Felix Gamer. Salam dostlar. Sizlər bilən Felix Gamer. Salam dostlar. Sizlər bilən Felix Gamer. Şuna kalıp kayta kayta samlaşı yok demen. Hulas, okele. Okele. Hulas. Kiçemin. Kasım. Bitti tanlı uyutken iken. Kim? Kattak okat kılıç digen. Va men o sayıda katlaştım. Va kanilla kancalı katta pizza kıldım. Pizza. Mamla kanilla keçipini. Yani ingilizce fakat açıkta. Pizza rahmanı kanıyla, kettaligini kanıyla. Cidden selamlaşık koy. Selam hamaga, selamlan cidden. Ha ha cidden. Hula sosle, bana bunu madde nüfusat ki musile bu. Kiçileştani aftamat. Bu zaman pizzanı kiçileşti maksumuz. Nara cidden yakabeyim mi? Yakabeyim, yakabeyim. Yaxşı. Okele. Hozir kichrayib qapti uyla. Okele. Bir. İki. Üç. Ah, yaxtiyatım. Yaxtiyatım. Kaç. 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 E? Jitel, nega boshlamayapti? Uyadan kaç. Hozir boshlanadi. 10 sekunddan keyin. E, kaç kiyo ekan. Okele. Okele, kaç kiyo ekan. Ah, dostlar, başım, başım. Uy, vay. Tugadi shekilli, ovozi tugadi. Jitel, tugadimi? Ha ha, kelaver, tugadi. Okele. Kichiklashlarning 3 kun ishlabdi shekilli. Okele. Mana meni kattakon pizzam. Qa, Jitel, ko'ryapsanmi? 3 kunning ishladi. O qanday yaxshi. Endi men uni shaharga olib boraman va mashhur bo'lib ketaman. Yaxshi. Qayerga mana buni? Yiq qo'yaman hozir. Ah, yiq qo'ydim. Felix, sen nima qilib qo'yding? Nima qilibman? Shunchaki pitsam edim. U meni pitsam edi. Nima qilibdi? Senga xalaqimmasini aytganim yo'q. Bu pizza 10 dakikadan keyin kattalashadi. Nima? Meni ichimdami? Yo'q, yo'q. Qayt qilishim kerak. Qayt qilishim kerak, okele. Men qaytdim. U menmanmi? Nahotki bu men bo'lsam. Do'stlar, meni katta bo'lib ketganimni qaranglar. Oy, Jitel. Ay, sen kimsan? Men tanimayapsan, men Felixman. Boshqa kantdagi. Ha, Felix. Bunda meni daxol eshit, vaqtimiz oz. Nima qilishim kerak? Sen hozir o'zingning qoningga yopib chiqasan. Nima? Qo'rqma, qo'rqma, bu sezilmaydi. Oddiy g'ishlab buzgandek bo'lasan. Va ichingdagi pitsani yo'q qilasan. Shundagi? Yaxshi. Naqa Jitel, men hozirlik ko'raman. Ichimizga juda ham ko'p zimlar kerak bo'ladi. Ish to'slam, okele, ichim ko'rga mana. Okele, Jitel aytishicha, pitsa mani ichimda hazm bo'lib ketgan bo'lishi kerak ekan. Va men qaychi olib oldim. Mana ichim yoshi to'g'ri keladi. Ko'yligim kelmayapti ki olaman. Mana buni okele, ichak chog'imni yubman. Mana pitsa maydalangan bo'laklar bo'lsa kerak bu. Keyin mana qada tozalashni boshlaymiz. Sekin. Sekin. Mana bu, mana bu ham mana ketchup. Mana bu. Allarni ham tozalab olamiz. Bu
mening yegan qotlarim. Ufuu. Do'stlar, lekin sizlar bilmayapsizlar-da, bu juda ham sassiq patboy. Okeylar, yana ozgina qoldi. Mana shularni ham buzib olsa, mana bu mahalana qilar bo'lsa kerak, pepava. Ko'katlari. Va mana buni buzib olamiz. Mana bu ketchup. Okeylar. Mening ichim yangi tug'ilgan bolanikidek top-toza bo'ldi. Endi okeylar, ehtiyot bo'lib bu yerni yopib chiqamiz. Jitta nima hammasini qilib bo'ldim, endi nima qilay? Endi sen bu akkauntdan chiqib o'zing akkauntingga kir. Tushunali, bunaqa okeylar men ketdim. Hozir betin chiqamiz. Va men kirdim. Of. Men o'z holimga qaytdim. To'xta. Bu men o'zim skin emas-ku. Men adashib boshqa akkauntga kiraman deb, yana o'sha akkauntga qo'yibman. Do'stlar, hozir yana boshdan kiraman. Do'stlar, va men qaytdim. Yashasin. Jitel. Men o'zim nomi, meni bitta shapatlab ko'rchi. Ah. Uncha qattiq bo'lmasang. Sen o'zingda ham kompot. Va nihoyat. Do'stlar, bugungi videom shunday. Va tezda yoqqan bo'lsa like bosing. Tezda kommentariy yozishingizni unutmasin. Hammaga xayr.